Keyin mana aytdimda, manga o'sha посольство da ishlaydigan ayol kishi telefon qilib, "Avazbek, viza beraymi, bermaymi, nima qilaylik, yordam beraymi?" devdi. "E opa," dedim, "pulini bersa ham yordam bermaysiz endi. Bir kun oldin yordam bering deb yozuvdim, endi yordam beraylikmi?" devdi. "Pulini bersa ham yordam bermaysiz," desam, "Bo'ldi, sizni gapingiz gap," dedi. Mana Farida o'zi ham gaplashdi. Avazbek nima desa shu dedi. Bo'ldi, viza o'sha kuni biz 3000 dollar degan joyda bir tiyin olmasdan shu ayol ertaga jo'natib qo'ydilar. Koreyaga turgan joyimizda shu joyimizdan qaytdik. Chunki biz qanaqa ko'ngilda yordam beryapmiz. Bu yana bir intervyu berib, ko'timizni kovlab chiqyapti. Bu qanaqa narsa bu? Biz nima ko'ngilda yuribmiz, u nima ko'ngilda turibdi? Ha, darding bo'lsa ayt, biz nima qilyapmiz? Shashka o'ynab yuribmizmi? Ha, biz ham qilamiz o'sha sanga yordam. Ular u 1,5 oy shu temaga yetib kelgan bo'lsa, biz o'sha paytda yetib kelardik bu narsaga. Shuning uchun Farida opa, gapirmang, opa, o'zingiz haqingizda umuman gapirmaysiz. Mana shu odamlar gapirsin, Olloh bilsin, lekin man o'zim uchun bilaman, nima deydi, bir musulmon inson sifatida, bir opa sifatida mani yuragimda o'rningiz boshqacha. Lekin mana sizga ana hammani oldida anaqa bir uka sifatida haddim sig'ib bitta narsani gapiray. Endi Farida opa xarakter shunaqa, anaqaroq, lekin man o'zim ham aytyapman, Farida opa yoshi katta bo'lib qoldi, opa, anavi internetda chiqib haligi bunday qilayotgan narsalarni kamaytiring, opa, deyapman. Endi bu ayol xarakter shunaqa. Shuning uchun endi mana shu narsalarni to'g'ri, haligi sal серьезный desa, bu ayoldan yaxshi ayol hozir ham, mana hozir shu прямой efirda ham bittasi bolasini boqib o'tiribdi mana shu ayol. Telefon, bittasi bolasini tashlab ketgan shu Koreyada. O'shani bolasini boqib o'tiribdi. Buni bolasi ham emas bo'lmasa. "Opa, kim bu?" desam, "Birovni bolasi. Sizga nima foyda?" desam, "Savob uchun boqib o'tiribman", deyapti. Ha, Koreyada o'zini bolasini boqmayapti odamlar.